Xayrli kun, qizlarjonlar, qalaysizlar? Mana bizni новинка larimiz. Сразу hammasidan o'zimga xarid qildim. Bular bizni парфюмерный мыло larimiz, гель для душа ni o'rniga bunisi мужской. Paco Rabannani aromatini hidi bilan bir xil. Bunisi unisex, bunisi женский, bunisi Fleur Narcotique hidi keladi, bundan Зеленский hidi keladi va o'zimga кокосовый крем для тела bilan скраб для тела oldim. Bolajonlarimga зубной паста oldim. Плитка пилинг для стоп oldim. Mana ko'ringlar, piling qiladi, juda ham zo'r narsa, aromatlari ham zo'r va undan tashqari твердая маска для волос oldim. И sakkiz xil yangi kelgan aromatlarimizdan, туалетный вода larimizdan oldim. Buni ichida Jo Malone ham bor, Moschino bor, undan tashqari Trussardi bor. Juda ham hidlari zo'r aromatlar, mani eng yaxshi ko'rgan aromatlarim. Bularni hammasini man как рабочий инструмент xarid qildim, чтобы prezentatsiyalarda foydalanish uchun.